haqiqiy sevgi to'ydan keyin bo'ladi deyishadi. Shunga nima fikr bildirasiz? To'g'ri aytgan ekan. Men ham haqiqiy sevgini to'ydan keyin bildim. To'ydan oldinchi? Xotinimni sevib yuraverganman ekanman. Nima qarangin, yoz kelsa cho'milishga boramiz, siz shu bilasizmi o'zi? Yo'q, bilmayman. Itsana ya studiyada yo'q, yuzingni bilmaysan. O'zing bilasan? Ha, qanday ishni bilaman? Bo'lmasa, itdan sen nima farqing bor?